Ichimda qanaqadir g'ashlik bo'ladi, o'lib qolmasam, ey Xudo deb. Berish iloji bo'lganda nimangizni bergan bo'lardi? Hamma narsamni bergan, yuragimni desa, yuragimni ham beraman. O'zim yashamasam ham mayli. Bu bolani ko'rganlar, taniganlar bilasizlar. Bu inson yolg'on gapirib chiqadigan inson emas va bizani bilasizlar. Abdulboriy Umarov. Bu ehson video faqat Abdulboriy Umarov profilida qo'yiladi. E'tibor bilan kuzatinglar, boshqa fake akkauntlarga ishonmanglar. Jigar uchun shu boringni ham berishga tayyor bo'lar ekansan. Onalarni o'zlarini karta raqamlari qo'yilyapti. Oilani o'zini telefon raqamlari qo'yilyapti. Bemalol og'aynimga aloqaga chiqsanglar bo'ladi, oilaga aloqaga chiqsanglar bo'ladi. Bitta istoriya qo'yib qo'ying. Bitta qo'lingizdan kelsa like bosing. Qo'lingizdan kelgancha siz ham qo'llab-quvvatlang. Unutmang, hozir bu qiz biz saqlab qolsak bo'ladi. Hali bizda katta imkon bor. 48 soatlik ehson videomizni iltimos qilaman, befarq bo'lmanglar. Bizda atigi 48 soat bor. Bu ehson video 48 soat davom etadi. Lekin bu qizni hayotini saqlab qolsak bo'ladi.